Qashqadaryolik 18 yoshli yigit joriy yilning aprel oyida Surxondaryo viloyatiga harbiy xizmatga jo'natilgandi. Kun kecha yigitning jasadi o'zi yashagan Qarshi shahridagi Gulshan mahallasiga keltirildi. Xo'sh, yigitning vafotiga nima sabab bo'lgan? Biz bugun mana shu savolning javobini topishga harakat qilib ko'ramiz. Ma'lum bo'lishicha, Termizdagi harbiy qismlarning birida xizmat qilgan oddiy askar sog'ligi bo'yicha shikoyat qilganligi sababli 11-noyabr kuni markaziy harbiy klinik gospitalga yotqizilgan. Tibbiy tekshiruvlar natijasida yigitda yurak defekti aniqlangan. Marhum yigitni tanigan Qarshi shahar Gulshan mahallasi yoshlar yetakchisining aytishicha, u joriy yilning aprel oyida harbiy xizmatga jo'natilgan. 2022-yil aprel oyida jo'nab ketgan, harbiy xizmatga jo'nab ketgan yoshlarimizdan biri. Bu xabarni eshitib, o'zimiz ham juda og'ir vaziyatga tushib qoldik. Mahallamizda o'z o'rniga ega bo'lgan yoshlarimizdan biri edi. Hozir o'zi harbiy xizmat ketmasdan oldin sartaroshlik kasbi bilan shug'ullanardi. Undan tashqari cholg'u asboblaridan ham chalishni bilardi. Mahalla ahli va vafot etgan yigitning yaqinlari u harbiy xizmatga jo'natilishidan oldin sog'ligida muammo bo'lmaganini, barcha tibbiy tekshiruvlar o'tkazilganini aytmoqda. Jarrohlik amaliyotini o'tab, deyaptilar, mana o'tagan deyshyapti, kasal deyshyapti. Lekin hech qachon bu bola bemor bo'lmagan. Sportsmen bola, sog'lom bola. Mana shunday jasadini olib kelyapti-da, bizga uchun oson narsa emas. O'sha shuni qabul qilish oson narsa emas. Shunday jasur o'g'il, u tirik ketib o'lik holatda olib kelyapti. Avlodi sog'lom ular, hech qanaqa kasallik, bemorchilik bo'lmagan ular oilasida. Mana tibbiy ko'rikdan o'tayotgan paytda nahotki tekshiruvdan o'tib keyin jo'natganki o'shani. Qanday tibbiy ko'rikdan o'tgan bular? Qanday holatda o'tkazilgan? Bu yerda men o'ylayman, yo'q, hech qachon sog'lom avlod bo'lgani uchun uni armiyaga qabul qilishga. Sportsmen bola u bola. Namunali oila. Shu savol bizani juda ham qiynabdi. Javobini kutamiz bizalik. Holat yuzasidan Mudofaa vazirligi axborot va ommaviy kommunikatsiyalar departamenti munosabat bildirdi. Unda aytilishicha, bemorning umumiy ahvoli o'tkazilgan jarrohlik operatsiyasiga mos ravishda og'irligicha qolgan. O'tkazilgan reanimatsion chora-tadbirlarga qaramasdan bemorda biologik o'lim qayd etilgan. Bugun janoza marosimi bo'lganligi sababli marhumning oila a'zolari bilan suhbatlashishning imkoni bo'lmadi. Shu o'rinda bizda o'rinli savol tug'ilmoqda. Marhumda yurak defekti aniqlangan bo'lsa, u qanday qilib harbiy xizmatga jo'natilgan? Tekshiruvlar o'tkazilmaganmi? Shu kabi savollarga biz dasturimizning keyingi savollarida javob topishga harakat qilib ko'ramiz. Dilshod Nabiyev Qashqadaryodan tayyorlandi.